Bugün 27 oktyabr O'zbekiston Respublikasida parlament saylovi davom etmoqda. Aynan Markaziy saylov komissiyasining matbuot markazida o'zbek jurnalistlari bilan bir qatorda xorijlik jurnalistlar va xalqaro ekspertlar qatnashib, ushbu jarayonlarda bo'layotgan brifinglarda ishtirok etishmoqda. Biz xalqaro ekspertlarning saylovlarga oid fikrlari bilan qiziqamiz. Men shu kungacha 3 bor xalqaro kuzatuvchi sifatida saylovlarda qatnashganman. O'zbekistondagi parlament saylovlaridagi ishtirokim 4-inchisi bo'lyapti. O'zbekistonda konstitutsiya yangilangandan so'ng birinchi bor saylovlar o'tkazilmoqda. O'tkazilganda ham birinchi marta aralash tartibda. Bu O'zbekiston uchun muhim jarayon deb hisoblayman. Kuzatuvlarim jarayonida meni quvontirgan eng yaxshi narsa bu saylovchilar orasida yoshlarning ko'pligi. Bilasizmi? Yoshlar saylov jarayonlariga qiziqishi va kelajagi uchun befarq bo'lmasligi bu mamlakat uchun katta yutuq. Bizda saylov jarayonlarida kasal bo'lib qolgan yoki saylov uchastkalariga kelish imkoni bo'lmaydigan saylovchilarning manziliga borib, ovoz berishlariga ko'maklashiladi. O'zbekistonda ham bu amaliyot keng qo'llanilar ekan. Yana bir o'xshash jihati, barcha saylov uchastkalari saylovlarga yaqin joyda joylashgani bo'yicha saylovda ishtirok etish ko'rsatkichi yuqori bo'lishiga xizmat qiladi. Men saylov uchastkalariga borgan vaqtimda albatta uchastka raisi va xodimlari bilan suhbatlashaman. Ularning malakasi qanchalik ekaniga qiziqaman. Hozirgina Toshkent Moliya institutida joylashgan 517-chi saylov uchastkasidan keldim. O yerda hammasi joyida va eng hayratga solgani ovoz berish uchun navbatning ko'pligi bo'ldi. Saylov jarayonlarida bunday navbatlarning bo'lishi jamiyatingizni siyosiy jarayonlarga befarq emasligini bildiradi.